İkinci savol, sağ ol bo'yicha. Masalan, siz biror bir do'konga kirasiz-da, do'konda oziq-ovqat, xullas kattaroq bir do'kon, u yerda harom narsalar ham sotiladigan bo'lsa, o'sha do'kondan savdo qilsa bo'ladimi? Degan savolim bor edi. Harom sotilayotgan joydan narsa olish joizmi? Agar boshqa o'rin bo'lmasa va olayotgan narsangiz zarurat bo'lsa, joiz. Zarurat yuzasidan. Chunki siz harom narsani olmaysiz, o'zingizga kerak halol narsani olasiz. Lekin afzali. Ikkita joy turibdi, bittasi ozgina uzoqroqda. Unda harom narsa sotilmaydi. Bittasi yaqinroq, harom narsa sotiladi. Afzali uzoqroqda bo'lsa ham halol narsa sotiladigan do'kondan narsa olish. Payg'ambar alayhissalotu vasallam muttaham sanaladigan o'rindan ehtiyot bo'lishlikka buyurganlar. Muttaham sanaladigan degan nima degani? Sizni falonchi falon joyda yuribdimi degan shubhali masalalarga o'zingizni qo'ymasligingiz kerak. Harakat qilish kerak shunaqa masalalarda. Payg'ambar alayhissalotu vasallam o'zlarining zavjai mutahharalari bilan Masjid-i Nabaviyda, masjidda gaplashib turganlarida bir sahoba kirdi. Eshikdan bunda kirdi, qarasa payg'ambarimiz bir ayol bilan turibdilar. Orqaga tisaralda ketdi. Ketganda payg'ambar alayhissalotu vasallam uni orqasidan borib to'xtatdilar. Aytdilar, u palonchi ayolim deb qo'ydilar. Shunda haliga odam aytdiki, subhanalloh, ya Allohning rasuli, sizdan shubha qilamizmi? Sizdan shubha qilmaymiz. Dedi. Deganda payg'ambar alayhissalotu vasallam baribir insonning qalbiga nimadir kelib qolishligini oldini oldilar. Mana shu masalalarda inson o'zi ehtiyot bo'lish kerak. Tushunarlimi?